9 998 99 244 30 00. Telegram yo WhatsAppga shuni yozasizlar. Sheringlar, to'y tugamaydi. Sizlarga karta raqam tanlab beradi. Rossiyadan 1100 rubl, Qozog'istondan 7000 tanga, O'zbekistondan 150 000 so'm evaziga uchta gel olasizlar. Bor ekan. Aksiyamiz ishtirokchisiga aylanasizlar. Aksiyamizda 5 ta avtomobil, Damas avtomobil 25-yil выпуска. Bitta duo berib ketish hech qiyin joyi yo'q. Bitta iPhone 15 Pro Max, Sanjar, tez kel. 10 ta televizor 32 lik. Ya Alloh, ilohi omin. Ikkita muzlatgich, Eshon bobolar, ikkita qo'llar, kirmoshina, qo'llaringizni ko'taringizlar. Ikkita 1000 dollarlik Bluetooth, oltita 500 dollarlik Bluetooth. Shuncha elimizga xizmat qilib, prezidentimiz Batafsil ma'lumotlar Telegram kanalimizda, Telegram kanalimizda ekan. ссылка si mana kommentariyada bekitilgan. Xizmat qilib kelgan farzandlarimizni ham Alloh taoloni o'zi.